Bugun bizni двор da musobaqamiz. Qani, boshladi. Ismingni aytib yubor. Noyobbek. Noyobbek boshladi mana. 1 2 3 4 5 6. Молодец. Молодец. Taslim bo'lma. Не сдавайся. Давай, 7. Hop, молодец. Ikkinchisi. Ismingni ayt. Muhammad. Muhammad Yusuf boshladi mana. Bundan Bir. Bundan keyin sen hopmi? 2. Ha. Ha, taslim bo'lma. 3. Ha, 4. Ha. Yana bitta. 5. Молодец, Muhammad Yusuf. Keyingi. Ismingni ayt. Amirxon. Amirxon boshladi. Ha. 1 2. Молодец, Amirxon. 3. Tortin, tortin, ko'taril. Ha. Men eng tozasini. Ha. Aziz aka. Молодец. Keyingi. Oltita. Молодец, 6 ta, mayli. Ha. Beshta. Shuhratjon. Hozircha eng polvonimiz Shuhratjon. 2 3. Молодец. Siltana siltana qilaver. Ha, bunaqasiga ham bo'laveradi. Молодец. 4 5. Молодец, Shuhratjon, chempion. Ha. Oppa. Молодец, Shuhratjon. Keyingisi. Oltita. Abu Xolid boshladi. 1 2 3 4 Birinchi o'rindan. 5 6 7. Молодец. Bo'ldimi hamma? Mana bizni komandamiz. Deb qo'ydi. Ikkalamiz birinchi o'rin. Komanda. Kim toza qildi o'sha? Shuhratjon birinchi o'rinda hozircha. Komanda yutdi. Hamma do'stlik yutdi, do'stlik. Sport bilan shug'ullanish kerak. Eng asosiysi. Tushundinglarmi? Bekor telefonda o'tirmasdan. Bolalar tarbiyasiga e'tiborli bo'lamiz. Bekor o'tirishmasin. Hamma bekorchilikdan chiqadi. Voy, Shuhratjon, uni tepadan sakraman.